Keyin skuterimizni ishlari oxirlab qoldi почти. Faqat basharasidagi plastiklarni пайка qilsam bo'ldi. Ha, radiator tomoni ochildi. Eski holati juda bir yomon edi. Yuvib tozalandi, mana. Ko'rishinglar mumkin. И kimgadir manfaatli bo'ladi. Mana bularni moylab yuborilsa yaxshi bo'ladi. Undan tashqari bu stsepleniyani ichida ham mana bunaqa подшипники bo'ladi. O'sha yerda ham moylab yuborsanglar, ancha payt xizmat qilib beradi bu sizlarga. Ishimizni davom etamiz hali. Kuzatib borasizlar. Ariqqa tushib ketgan skuterimiz ham tayyor bo'ldi. Mana, ko'rishinglar mumkin. Plastiklar ichidan yamalib. Hamma joyi, ruchkalari. Глушителlar, krышкалari, shlami. Bo'ldi, tayyor. Kolodkasi ketgan bo'lgan. Kolodkasi mana shu ahvolda. Plus filtri ham almashtirildi. Filtri mana kamerada qanchalik ko'rinyapti bilmayman. Biroz turib tayyor, egasiga berib olsak bo'ldi.